assalomu alaykum zbin ahmedovaman shifokor psixoterapevt psixologman siz va sizning sog'ligingiz rukni ostida bugun ruhiy salomatlik bobiga mansub bo'lgan nevroz haqida gaplashamiz nevroz haqida bir nechta ketma ketlikdagi ma'ruzalar bo'ladi shulardan birinchisi bugungi nevroz haqidagi ma'lumotimiz nevroz nima degan savolga javob beradi albatta nevroz degan tashxisni nevropatologlar psixoterapevtlar psixiatrlar endokrinologlar ə, ginekologlar hammasi nevroz degan tashxisni qo'yishadi kimdir buni astenovegetativ sindrom deb qo'yadi kimdir buni astenizatsiya deb tashxis qo'yadi umuman olganda o'sha nevroz tushunchasi shunaqa tushunchaki ya'ni sizni asab sistemangiz nerv deyaptiku a nevroz deyapti markaziy asab sistemasidagi funksional funksional ya'ni somatik emas funksional o'zgarishlar shunaqa bo'ladiki u psixogen ta'sir oqibatida paydo psixogen ya'ni tanangizga masalan sovuq ta'sir qilsa virus ta'sir qilsa virus ta'siridagi tanada o'zgarish paydo bo'ldi deymiz yoki aytaylik tanaga qanaqadir bir de, toksik dori ta'sir qilsa bir zaharli bir qanaqadir ximiyaviy modda ta'sir qilsa ximiyaviy modda oqibatidagi jigar oshqozon yana qaysidir joyda buzilishi degan tashxis qo'yamiz gastrit deymiz to, toksik ta'sirda de, boshqa deymiz endi nevrozda de, ta'sir qiladigan insonni ruhiy salomatligiga va tanasidagi salomatlikni buzilishiga ta'sir qiladigan ta'sirotni otini psixogen ta'sir psixogen ta'sir nima psixogen ta'sir bu hayotda boshingizdan o'tkazayotgan stresslar stress kimda bo'ladi stress hammada stress yosh va qarida e, ishi bor va ishi yo'qda kambag'al va boyda e, bir bo'yi pastroq va bo'yi baland odamda semizda va ozg'in hammada stress stressi yo'q insonni o'zi yo'q faqat stressga sog'lom reaksiya bor va stressga qarab nosog'lom reaksiya ya'ni hayotingizda bitta muammo paydo masalan bir qarindoshingiz oilasi bilan urushib qoldi siz o'shanga ruhiy barqaror bir to'g'ri munosabat bildirsangiz siz aytasiz shunaqa holat paydo bo'libdi men ta'sir o'tkaza olmayman yoki man ta'sir o'tkaza olaman bu holat yechimi bor bu holat yechimi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar shu ularga bog'liq deysiz mana bu to'g'ri munosabat stressga endi noto'g'ri munosabat qanday eshitasizda endi nima bo'ladi qizi katta bo'lib qoluvdi o'g'li katta bo'lib qoluvdi u ishlamas edi palonchi ishlar edi endi nima bo'ladi deb qo'rqishni boshlaysiz mana shu o'sha siz eshitgan siz ko'rgan sizni hayotingizda paydo bo'lgan o'zizga bog'liq va o'zgalarga bog'liq vaziyatlarga men vaziyat deyaman ular uni stress deb atashadi stresslarga qarab normal reaksiya bildirmaydida nima deydi nevrotik reaksiya bildiradi nevrotik reaksiya yoki qo'rqish yoki nolish yoki o'shani yecholmaslikdan azoblanish yoki e, yechib tashlab o'sha vaziyatni o'z e, fikri bilan qo'rqinchli yoki qanaqadir qilib yechib keyin yana baribir azoblanish mana shu nevrotik reaksiya deyiladi endi qaysi inson hayotda o'sha e, nima deydi stresslarga to'g'ri munosabat bildira olmas ekan u nevroz kasalligiga duchor bo'ladi nevrozni endi turlari juda ko'p masalan biz aytishimiz mumkin fobik nevrozlar ya'ni qo'rquvchi nevrozlar bu odamlarda qo'rqish fobiyalar bo'ladi ya'ni ko'chaga chiqishdan qo'rqish odamlarni oldida gapirishdan qo'rqish ko'pchilikni orasida ovqatlanishdan qo'rqish bunaqasi ham bo'ladi moshinada yurishdan qo'rqish va hokazo kelajakdan qo'rqish o'tmishdan qo'rqish qo'rqish fobik nevroz undan keyin kasal bo'lib qolishdan qo'rqishlar bor bular ham fobik nevrozlarga kiradi men давления bo'lib qolsamchi men nima deydi rak bo'lib qolsamchi men saxar kasal bo'lib qolsamchi men давления bo'lib qolsamchi menga mikrob yuqib qolgan bo'lsachi menga virus yuqib qolsachi meni bolamga yuqib qolsachi bolalarim nima qiladi mana bu fobik nevroz endi isterik nevrozlar ham bor ya'ni isterik nevrozlar bu odamlarni o'ziga jalb qilish isteriya holati hister degani bu lotin tilidan tarjima qilinganda bachadon ya'ni isterik holat jazavaga tushish soxta sudirgi talvasa holatlariga kirish qo'rqituvchi baqirishlar o'zini har kuyga solib qo'rqitib tashla bu isterik nevrozga kiradi qon bosimini ko'tarilib ketishi astma holatiga kirib qolish e, hushdan ketib yiqilib tushish nima e, deydi yuzini bir tarafini qiysayib qolib ertansi kuni yaxshi bo'lib qolishi zaиkaniya duduqlanib gapirish bular hammasi fobik nevroz isterik nevroz birga kelishi yoki isterik nevroz bo'lishi mumkin demak ya'ni siz men asma bo'lib qoldim nafasim siqyapti deb e, nimaga shifokorga borsangiz o'pkangizni tekshirganida bironta somatogen o'zgarish topilmaydi lekin sizni nafasingiz siqaveradi siz aytasiz mani nafasim men top bera berolmaysan kasal deb shifokorlarni ayblab aqli yo'q noto'g'ri analiz yozib berdi deb ular bilan qandaydir bahslashasiz yomon ko'rasiz mana mana shu stress holatini yana o'zingizga jalb qilib olasiz undan keyingi yana bir nevrozni turi bu panik атака deyiladi ya'ni паик атака degani o'sha vahima vos voz holatiga kirish паническая атака yana bu генерализованный тревожность degan narsa bor ya'ni buyuk deymizmi d yoki hamma joyni egallagan deymizmi yo butun boshli bir katta deymizmi xavotir sindromi har doim xavotirlanadi hamma narsadan xavotirlanadi uyg'onsa ham xavotirlanadi uxlasa ham xavotirlanadi miyasi faqat xavotirda bo'ladi buni ichida o'sha yopishqoq fikrlar bo'lishi mumkin ya'ni bitta narsani o'ylayveradi o'sha narsani qilmaguncha halovati bo'lmaydi obsessiv kompulsiv sindrom bor bu ham nevrozni bir turlariga kiradi ya'ni ya'ni hammasini tekshirib ko'rsangiz tanada oshqozoningizda ham ichaklarda ham yurakda ham miyada ham kasallik yo'q analiz olsangiz soppa sog' uzi qilsa soppa sog' miyani imrt qilsa soppa sog' veatrenajerga o'tirg'izib yuragini ikki ek qilsa soppa sog' lekin u kasal yuragiim tipirchilab ketyapti og'riq yurak tekshirsa soppa sog' shu kasal ekan degan doktor topsa mazza keyin u doktor ham iloji yo'q o'shanga doi mana mana shu siz nevrozsiz desa sizda kasallik yo'q bu miyangizda desa o'sha insonlar qiynaladi nimaga haqiqatdan nafas siqadi haqiqatdan hushdan ketib yiqilib tushgan haqiqatdan давленияsii o'lchaganda o'sha payt давленияsi baland bo'ladi lekin давленияsini qon bosimini baland bo'lishiga bir dalil bo'ladigan organizmda o'zgarish hali bular hammasi funksional o'zgarishlar ya'ni tanadagi samatogen o'zgarishlar yo'q mana shu holatni biz nevroz holati deymiz endi nevroz holati nima deydi qancha foiz odamlarda bor umuman olganda dunyoda o'sha nevroz holati o'n yigirma foiz nima deydi xalq orasida bor deyiladi o'n yigirma foiz bu juda katta protsent bu bu juda katta foiz nimaga bironta bir kasallik yo'qki o'n yigirma foiz unaqa kasallik yo'q masalan yurak ishimik kasalligi ham oshqozon yara kasalligi ham yoki ichaklar kasalligi ham odamlarni ichidan foizini hisoblab topsa hisoblasangiz buncha yo'q lekin nevroz shunchalik va odamlar e, nevroz kasalligini davolash o'rniga ular boshqa joydai e, aylanib yurishadi yurak og'riyaptimi hech qachon psixiatrga yoki psixoterapevtga bormaydi u o'sha kardiologi e, agar ichaklarida nevrotik buzilishlar oqibatida e, ichaklar buzilishi ketayotgan e, bo'lsa masalan ложный ich ketish mana ich ketishlar tekshirib ko'rsak hech qanaqa nima yo'q axlatida ham ichak devorida ham bir mikrob ham tushmagan lekin mana ich ketib qolaveradi нервичить qiladi ich ketib qoldi yoki e siydik ajralish e e e e organlarida hech qanaqa o'zgarish yo'q yoki bunda har besh olti kunda tsistit e ko'rinishlari e bo'laveradi yoki shu so, belini umurtqasi e har doim tinimsiz og'riveradi borsa e, nima grijja topilmaydi bular hammasi nevroz alomasi hisoblanadi demak bugun nevroz haqida sizga qisqacha tushuncha berdim zevi ahmedovaman e, mening saytim uz psixolog nuqta uz telegram kanal e, uz psixolog ze hamda youtube kanal facebookda bu ma'lumotlar joylab boriladi va audio ma'ruzalar kanali e, telegram onlayn radio kanalida mana shu ma'ruzalarni eshitib tinglab o'zizga xulosa qilib olishingiz mumkin biz bilan qoling va kanalimizga подписчикlardan biri bo'ling rahmat